Нервный aka. Bo'la qo'y. Ha, o'rtoq aka mani basseynga olib ketyaptilar. Maqtanma. Mana shu suvda menga zarilmidi sani basseynga borib? Uyda vannaga suv to'ldirib berardim, o'sha yerda cho'milaverarding. Basseynga boring, basseynga boring. O'zingiz bormaganmisiz? Men borganman, lekin akamga yetmaganman. Mani basseynga boring deb. Aytolmaysiz akangiz yo'q. Voy, gap qaytardim menga. Hozir sen bitta ayb qilasan, u to'g'ri uyga kamarini nima taqmading? Taqaman hozir. Taq! Hop. Ukang ham mana shunaqa sovuq bo'ladimi? Bor, suvga tushib chiq. Voy aka, basseynga ketish qolamiz hozir. Baxt-ku bu, baxt-ku. Bor, tushib chiq. Yoningda dazmol yo'qmi? Yo'q, nimaga? Basseynga bu bashara bilan kirgizmaydi, tekislab olish kerak. Olay qo'lingni, Riket. Adeyni mashinasimi bu? Kimda xato, kimda ayb, bilmayman, bilmayman. Sigaretdan ol, ukajonim. Yeding-ku endi. Pida. Aka, aka. Нервный aka 2. Salom alaykum, aka. Salom alaykum, aka. Chilonzorga, aka. O'tiring. Salom alaykum. Voy, aka. Cho'chimang, cho'chimang, o'tiring. Ukam uyda bitta o'zi qo'rqadi. Chilonzor qayerga ketyapsiz, aka? Chilonzorga boradilar, qator-qatorga borib, bittasini ushlab olib, Ammeni o'g'limisan, kelib. Kelib. Bola sho'xda, aka, yosh. Sho'x emas bu, паразит tug'ilgan. Tva. Salom shodlik, salom g'am. Joyingga o'tir. Ha. Chetroq tortdinglar. Ha, ukam, siging kelyaptimi? Sanga nima? San sirimi o'zingdan kattani. Qo'ling, qo'y qo'lingni. Yana bir marta qizlarga gap otsang, oynadan qarab sindirib tashlayman tishlaringni. Hop. Aka, o'zi родной ukangiz bu? Yo'q, Chorsudan topib olganmiz. Bo'l, bo'l, ukam, bo'l, bo'l. Ol qo'lingni, o'zi nima demasang. Shuni sigaret olayman, брат. Aka, sizga ham ol. Menga qara, san nima o'zingni sansira holiga Aka! menga. Uryapti mani. Ты, блядь. San mani ukamni uryapsan. Ana keldi, 15 ming bo'ldi, aka. 15 ming. Voy. Pulim qani? Bormidi o'zi? Ha, bor edi. Tushunarli. Ber. Nima beraman men? Ber olmasanga. Mana. Ko'proq edi, aka, ko'proq edi. O'chiraman, sen terpinglar. Mana. Xo'p, mana 15 ming oldim, aka, mana siz pulingiz. Rozi bo'ling, aka. Roziman. Men noroziman, bitch. Нервный aka 3. O'qishga olib kirib qo'ymasang, akam keladi dumidan, ha? Sanmiding o'sha korrupsioner, ukam pulini olib lekin o'qishga olib kirmagan sanmiding? Boshdan keling. O, menga qara, Olib qo'ling aka. Gap. Menga qara. Korrupsioner, nima ukam o'qishga olib kirib qo'ymadi? Bu matematikadan xabar yo'q-ku. 2 ga 2 ni qo'shsang nechi bo'ladi? 4. Mana biladi-yu matematikani. A tarixdan umuman bilmaydi işte mani. Alisher Navoiy nechinchi yil tug'ilgan? 1441. 1441. Mana bilyapti-yu. Ingliz tilidan nol ukangiz. What is your name? O, motherfucker bitch. Mana bilyapti ingliz tilini. Короче, балабол, бесогон, болтун. Ukam, короче, aktyor bo'lishi kerak. Basharani qaragin chiroyliligini. Odam emas ukangiz. Bobor, ukam, yig'lamang. Ola qo'lingni bu yerda. Ukangiz aktyor bo'lmoqchi bo'lsa, moliyada nima qilyapti? O, menga qara, moliyada aktyor qilib chiqarasan. Tushundingmi? Meni qiziqtirmaydi. Men o'zim med kollejda o'qiganman, lekin mana ko'cha bo'lib yuribman, tushundingmi? Voy, tushunmayaptimi bu? Voy, pichog'imni olib kelgin. Katta pichog'im. Ukam, akangga tushuntir. Yo'q, tushuntira olmayman. Akam ketdi, ostani kelib o'ldiradi. U mani o'ldirsa, qamalib ketadi aka. Terping ekan. Ukam, menga qara, yig'lamang, institutga olib kirib qo'yaman. Endi пошёл. Нервный aka 7. Bila, jonim, ishonasanmi? Endi mana 10 kun degan endi ko'chaga chiqdim. Kunduzgi paytida akam aylantirib kelmoqchi-da. Da puli bor ekan, ishon. Ha, bolalarni qilchang'isi kim bilan gaplashyapsan? Ustozim 31-yanvardan maktabda o'tirdilar. Adeyni pulimi cho'ntagimdan olib qo'yasan. Паскуда. Puh, блядь, agar adam etmaganlarida vach ko'chaga olib chiqmas edim man seni. Men ko'chaga chiqib bo'ldik, aka menga bir nima olib ber, qornim ochib ketdi. Hech nima olib bermayman man senga. Nima? Nima olib berishim kerak? O, iflos, yaqinda qizing tug'ilgan kunida eltini 36-etajda gul bilan cheesecake misik qilib olib berding. Jigaringman-ku. Eshigini tagida olib ber, hatto 36 chiqmaymiz. Shunda. Aka, meni ko'tarib ol. Oling qo'lingni. Nima man sen ko'tarishim kerak? Voy, oyog'im og'rib ketdi mani. Nimasin menga aylanib yurishga chiqqansan u? Aylan yur. Va o'tgan kuni maktab orqasida qizingni mana yelkangga olib chiqib, andan ko'tarib, andan romantika qilib yurganingni ko'rdimmi men o'zimni ko'zim bilan? Katta ko'rding. Shamolni qara, shamol qayerda? Ha? Sen qayerda bo'lsang, men o'sha yerdaman, tushundingmi? O, тварь, orqamdan kuzatib yurmagin, tushundingmi? Nima olib beray? Shokolad yeyman. Ukam, o'zing uyga yetib olasan, men o'rtoqlarim chaqirib qoldi, ketyapman. Xo'p. Voy, bo'pti, pul ber. Пешком yetib olasan, yaqin u. Aka, to'xta. Ha. San oqibating bor-ku. Ba'zi bir blogerlarning gibiga o'xshab qolibdi, tushundingmi? Nima? Наглеть chopib boryapsan-u. Akajonim, to'xtang. Mehribonim. Bitta bag'ringga bosing, akajonim. Bo'pti, aka, ketur. O'zim yeta olaman. Сука, ololmaydi, ololmaydi deydi. Mayda ekan-u. Паскуда! Just made an album 7 days, that's quick.